қайтарыс үшін емес. Вибрациядан барып, мамытты қазір 1-8 мәрте қысайсам уже қайтарасыз там или там. Бұл трансформация қылып береді энергия. Бұл энергиялар басқа жерде жоқ. Бүтін Гайя тізімінде ем жоқ. Өзбекстанда берілген екен. Да, шұнақанге бір энергиялар айнан Өзбекстан халқы үшін іп прям пайдаланып қалайлар, егер имкониятыңдар болса, деп айтмақшы. Пайдаланып қалай. Бүтін хамма немеге белгіленген болса, хаммасы кураторлар. Boshlangan. O'shaning uchun barchangizda o'zingizni jarayoningiz. Vrodi uxlamagansiz, no shunaqa o'zingizni yaxshi his qilasiz, vot kuzatasiz. Vapshe uxlamaganingiz jig'irt degan bilimdir. Потому что bu oddiy uxlash emas. Именно kuratorlarimizda, mana kuratorlarim orqali sizga sanastroyka, ko'p zagruzochniy programmalar, sistemni zagruzochniy programmalar amalga oshirish. Ahal kutmay hech narsa nohamat bering, sizdayaniz o'zgarib boraveradi. Bo'chistva. O'zi hozir va shu yerdan kim biza bilan chizgan bo'lsa bo'ladi. Sam protsess очень глубинный. Там тоже и база архитекторов, раскодировка учен, yangi programmalarni ochish uchun. U joyni energiyasi творчествоni ochib beradigan energiya. И ham bitta qo'yon bilan bir nechta bir narsani tushirib olamiz-da, prям понимаете-da? Biz o'tgan safar ham творчество qildik. Помните-да, qildik o'tgan safar ham творчество qildik, bu safar ham qilamiz, и bu safargi творчествоni потоки juda ham тоже boshqacha поток. Очень qaytarilmaydigan потокda. Siz chizishingiz mumkin o'zingiz o'sha spiralni, но biz hisob kitob orqali, да, ну kim bilmasa, menda творческий канал bo'yicha тоже специальный nimalar energiyalar berilgan, постоянно har bir потокda bo'laman, творчество berilganda sizga energiya kartinangizni energetikchi qilib berishga ну yordam berishadi kuratorlar. И o'shaning uchun provodnik sifatida sizlarga men yordam beraman. Bu spiral просто так спираль emas, определённый hisob kitoblar Fibonacci orqali qilingan. Biz bu bir nechta energiyalarni jamlaymiz-da, это вот как будто вот, ну, бомба bo'ladigandek-da, o'zim ham qo'rqib ketdim shuni aytsam. Ну, aytgan bilishadi-da, понимаете? Тут очень много чего есть. Поэтому это не просто энергия, это трансформация, это сознание трансформация, выход новые новые мысли, новая программа degani, o'zini hayotingizdagi jarayonlaringizni yangilanishni boshlaydi.